Shu pultni yangilaysa, bu yangilik emas, oldin ham bo'lardi. Sotuvda prosta kamroq 903, 5, 6, 7, 8, 9, 917, 27. 917, 27 dizellar juda ham sotuvda kam. O'lik ko'pchilikda bo'lmaydi. Agar yangilik pult ishlataman, yangi pult ishlataman deganlar uchun dizaynchasini qaranglar, obunachilar bitta. Azoblab taylaydi-ki, 909 ga ham o'xshab ketadi, 8 ga ham o'xshab ketadi, 5 ta knopkali bo'ladi. Kichkina penjerchalari ham juda ham chiroyli chiqqan. Agar kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu biz antena bo'ladi. Obunachilarimiz uchun narxini 2 million so'm qilib beramiz. Xo'sh, 2 million so'm 1 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Agar bizdan olsangiz, kelib qo'ydirib kelsangiz, 1 oy garantiya qo'yib beriladi. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Universal Promax'dan kelib xarid qilsanglar bo'laveradi. Sog' Shavet, omon Shavet. Hoji aka, qachongacha eski modeldagi pultlar ishlatasiz? Endi almashtirish kerak. Bironta oshnog'ga ne berasiz? Eski pultingizni mana qo'yib olasiz. Keyin sizga bitta oson yo'lchasini o'rgataman. Qarang. Sizga 905 yo 6, 9 gacha modeli turibdi. Bironta oshnog'ingizga sotib olasiz yo arzonroq narxga kelib bozorga topshirasiz. Stikerlar shunaqa sug'uriladi. Buni stiker mana miyasi qo'yiladi. Stikerlar qaytar tiqiladi. Blokchasi shuni ulanadi. Bluetooth 927 yangi dizayndagi bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxi 2 million so'm. Sog' Shavet, omon Shavet.